Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Toshkent tele radio kanali Toshkent viloyati hokimligi bilan hamkorlikdagi jonli muloqot ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Demak, bugun muloqotimizga Qibray tumani sektor rahbarlarini taklif etganmiz. Ular bilan doimgidek mahallabay tizimida amalga oshirilayotgan ishlar, islohotlar haqida suhbatlashamiz, fikr almashamiz. Ayni daqiqadan boshlab Qibraylik aholilar, ya'ni Qibray tumani aholisidan so'rab qolamiz. 71 214 16 98 raqamiga hamda 99 798 14 02 Telegram manziliga bemalol murojaat savollaringizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Murojaatlarni esa efir davomida sektor rahbarlari e'tiboriga vaqtimiz yetguniga qadar havola qilamiz va ulardan javob olishga harakat qilamiz. Hozir esa bizda reklama. Jonli muloqotga qaytdik. Barchangizga assalomu alaykum. Studiyada xush ko'rdik. Mirozam aka, birinchi savolim sizga bo'ladi. Qibray tumanida amalga oshirilayotgan ishlar mahallabay tizimidagi mana shu islohotlar haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, hurmatli tumanimiz aholisi. Eng avvalo barchangizni O'zbekistonimizning mustaqilligini 30 yillik bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etmoqchiman. Mustaqillik barchamizning xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxonimizga to'kinlik olib kelishini tilab qolaman. Endi bevosita bugungi mavzuga o'tadigan bo'lsak, Qibray tumani Toshkent viloyatining poytaxt bilan chegaradosh tumani bo'lib, bugungi kunda tumanimizda 88 ta mahallalardagi 48439 ta xonadonlarda 64 ming oila yoki bo'lmasam 202 400 kishi fuqarolar istiqomat qilishadi. Endi Qibray tumanida hurmatli prezidentimizning mahalla raisi islohotchi tamoyili asosida har bir mahallani obod mahallaga aylantirish, mahallabay ishlash, joylarda uyma-uy yurib mavjud muammolarni aniqlash hamda ularni bartaraf qilish bo'yicha muayyan ishlar tumanda amalga oshirilgan. Unga ko'ra tumandagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlariga tijorat banklaridan kommunal xizmat ko'rsatish yoki bo'lmasam boshqa mas'ul tashkilotlar vakillaridan iborat ishchi guruhlar tuzilib, ana shu ishchi guruhlar tomonidan har bir xonadonni xatlovdan o'tkazib oldik. Bugungi kunda o'rganishlar jarayonida aholini qiynab kelayotgan jami 7200 ta muammo yoki bo'lmasa kamchiliklar aniqlandi. Bularni mana bu yerda turgan 4 ta sektor rahbarlari yoki o'sha joylardagi mas'ullar bilan birgalikda o'rganib 7120 tasi joyida bartaraf etilib, hozirda bu ishlar oxiriga davom ettirilmoqda. Endi jumladan ushbu jarayonda shu xatlovlarda aniqlangan 8300 nafar ishsiz fuqarolarni ish bilan biz ta'minladik. Qolaversa, o'sha mahallalarda tadbirkorlik subyektini faoliyatini rivojlantirish borasida 74 ta tadbirkorlarimizdan muammoli holatlarini barchasi to'liq bartaraf etildi. Endi mana har bir oila tadbirkor dasturi doirasida 394 ta fuqarolarga 12 milliard 202 million so'mlik kreditlar ajratilib, qo'shimcha ravishda 300 dan ziyod ishchi o'rinlari yaratildi. Shuningdek, endi bugungi kunda mana Qibray tumanida bilasiz, endi yerli mahallalar bo'lgandan keyin xonadonlardagi mavjud tomorqa yer maydonlarida samarali foydalanishdi. Bo'yicha 22 gektar teng xonadon tomorqasiga yordam berilib, oilaviy tadbirkorlik tashkil etishiga ko'maklashib berildi. Shuningdek, mana mahallalarimizda sektor rahbarlari bilan xatlovlarda bo'sh turgan binolarimiz yoki bo'lmasa samarasiz ishlayotgan shunaqa binolarni aniqlaganmiz. Bularni har birini aniqlab 25 ta bo'sh turgan shu binolarda ishlab chiqarish yoki bo'lmasa xizmat ko'rsatish shoxobchalarini tashkil qildik. Endi aholini kasb-hunarga o'qitish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar natijasida 270 nafar yoshlarimiz, 60 nafar ayollar, jami 330 nafar fuqarolarni kasb-hunarga o'qitildi. Ularning 119 nafariga tadbirkorlikni faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun 2 milliard 300 million so'mlik kredit mablag'lari ajratilib, mana shularning negizida 120 ta ish o'rinlari yaratildi. Endi mahallabay o'rganishning asosiy maqsadi avvalo mahalla, xonadon, sektor, tuman kesimida ketma-ketlikda iqtisodiy rivojlanish bo'lsa, uning asosiy g'oyasi bugungi kunda mana har bir sektor rahbarlari, qolaversa o'sha hokim o'rinbosarlarining vazifasi eng avvalo 3 ta temir daftarlarga kiritilgan aholi bilan yuzma-yuz ishlash hisoblanadi. Shuni agar oladigan bo'lsak, bugungi kunda o'sha
3'te temir defter bu içi her tamamlama kuvvetleş maksadı da bizim cemgarmamızda 6 milyardan ziyat mablağlar şekillendirildi. Şimdi eğer batafsil toxtalib o'tadigan bo'lsak, mana temir daftarlarda bo'yicha dastlabki bizda 1224 ta oilalar ro'yxatga olingan bo'lsa, o'tgan davr mobaynida amalga oshirilgan ishlar natijasida 1022 ta oila daftardan chiqarildi. Temir daftariga fuqarolar uchun 2 milliarddan ziyod yordam ko'rsatildi. Endi bizda temir daftarda doimiy qoladigan oilalarimiz ham bor, sababi shu nogironligi bo'lgan, boquvchisini yo'qotgan 110 nafar oilalarni biz doimiy ularni nazoratimizda bo'lib boradi. Mirazam aka, juda ham to'g'ri aytdingiz. Mahalla baytsiz buning asl shu noyobligi ham shundaki, nafaqat iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, balki asosiy maqsad aholi turmush farovonligini yaxshilashdan iborat. Endi respublikamizda juda katta ishlar amalga oshirilyapti, islohotlar. Qisqacha aytsiz, mana shu obod mahalla dasturi doirasida qaysi sektorlarda ishlar ketyapti? Endi obod Qishloq dasturi doirasida hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan amalga oshirilayotgan ishlar natijasida mana bizning tumanimizda hozir yuqorida aytganimdek 88 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, har yili 2 ta 3 ta mahallani biz obod dasturiga kiritamiz. Endi qaysi mahallalar tushdi? Shu obod dasturini tanlashda biz tumanni olis-olis qishloqlarini tanlab olganmiz. Eng og'ir hududlarni. Og'ir hududlarni mana shu jumladan mana o'zimiz sektorimdagi Xo'jaqo'rg'on mahallasi bo'ladigan bo'lsa, soliq inspeksiyasining sektoridagi Chinobod mahallasini tanlab olganmiz. Endi bu yerda uje ishlar allaqachon boshlangan. Men agar ruxsat bersangiz qisqacha agar to'xtalib o'tirsam, Xo'jaqo'rg'on mahallasi mana sektorimda joylashgan bo'lsa, 200 ta xonadonning tashqi ko'rinishini fasadlarini ta'mirlandi. Qolaversa, u yerga 825 tub daraxtlar, gul ko'chatlari ekildi. Endi eng muhimi bizi shu obod qishloq qilishimizda birinchi navbatda o'sha Xo'jaqo'rg'on mahalla raisi Tohir aka bilan birgalikda birinchi aholini yig'dik. Ularni qiynayotgan muammolarini aniqlaganlar. O'rganib, har bir o'sha kerakli kommunal xizmat bo'ladimi, tumandagi barcha mas'ullar o'zini chora-tadbirlarini belgilab olishdi. Mana shunda biz birinchi e'tiborni o'sha hududdagi noqonuniy qurilmalarga e'tibor qaratdik. O'sha hududda 25 ta shu odamlar o'rib olgan noqonuniy o'rimalarni bartaraf qilganimizdan keyin ko'chalarimiz o'zi ochilib qoldi. Shu ishlarni amalga oshirganimizdan keyin mana kommunal xizmatlari tomonidan 2 ta transformator mukammal ta'mirlandi. 13 ta ustuvor o'sha beton ustunlari o'rnatildi. Qoraversa 1.6 km gaz quvurlari qaytadan ta'mirlandi. 8 km toza ichimlik quvuri yotqizildi. Mana Xo'jaqo'rg'on mahallasida eng og'ir masala suv masalasi edi. Suv masalasini hal qilganimizdan keyin mana hozir endi o'sha ko'chalarni asfalt masalalarini hammasini bugungi kunda to'liqli ish ketyapti. Endi ijtimoiy soha obyektlari albatta bor. Xo'jaqo'rg'on mahallasi 23-chi maktabgacha ta'lim muassasasini mana dasturga kiritganmiz. Mahalliy byudjetdan pullarni yo'naltirib, mana hozir ochilish arafasida turibdi. Ishlar jadal sur'atlarda ketyapti. Albatta biz hozir bu mavzuga qaytamiz. Hozir ijodiy guruhimiz video lavha tayyorlab kelishgan Qibray tumanidan birgalikda tomosha qilib, so'ngra muloqotni davom ettirsak. Marhamat. So'nggi yillarda Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumani ham iqtisodiy ham ijtimoiy jihatdan taraqqiy etib borayotgan hududlardan biriga aylandi. Tuman markazida olib borilayotgan keng ko'lamdagi qurilish va obodonlashtirish ishlari bois yangi bozor shaharcha darajasiga yetib keldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Obod qishloq davlat dasturlari doirasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamdagi ishlar esa tumandagi taraqqiyotni yangi bosqichga olib chiqdi deyish mumkin. Ijodiy guruhimiz Yuqori Chirchiq tumanining 2-chi sektor hududida joylashgan Qang'li mahallasida bo'ldi. Holat bilan tanishish maqsadida Aziz teletomoshabinlar, albatta sizlardan uzr so'raymiz. Texnik sabablarga ko'ra biz hozir yana o'sha Qibray tumanidagi bizning ijodiy guruhimiz tayyorlab kelgan video lavhaga navbatni beramiz. Marhamat. Video lavha tayyor bo'lguniga qadar Mirazam aka keling biz suhbatlashib tursak. Men hozir 4-chi sektorga yuzlanmoqchi edim. Avvalambor Shuhrat aka, Mahallabay, hozirgina biz gaplashdik, sizning haqida suhbatlashdik va o'z-o'zidan o'sha 4-chi sektorda obod mahalla dasturi doirasida ishlar jadal ketayotgan ekan. Sizdan ham ozgina ma'lumot olsak, qaysi bosqichda hozir, qachon foydalanishga topshiriladi? Marhamat. Qahramon aka, hozir mana sektorimda Chinobod mahalla fuqarolar yig'ini tushgan, obod mahallaga shu og'ir hudud hisobli loyiha Chinobod mahalla fuqarolar mahalla fuqarolar yig'ini. Chinobod mahalla fuqarolar yig'inida jami 618 ta xonadon
952 ta oila, 3200 nafar aholi istiqomat qiladi. Biz hozir hokimimiz aytgandek, shu mahallada hamma kommunal sohalarni yig'ib, birinchi boshlagan masalalarimiz shu mahallada 150 ta xonadonni taxta ko'rinishlarini, fasadlarini to'liq ta'mirdan chiqardik. Bundan tashqari 363 ta tub daraxt ekildi. 5 ta noqonuniy qurilmalar buzildi. Kommunal xizmat ko'rsatuvchi sohalarga o'tadigan bo'lsak, bitta yangi transformator punktlari almashdi. 50 ta sim beton ustunlari o'rnatildi. 1 km havo liniyalari tortildi. 1.6 km gaz quvurlari qayta ta'mirlandi. 8 km toza ichimlik suvi quvurlari yotqizildi. 45 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Hozirgi kunda mana shu toza ichimlik suvi quvurlari to'liq yotqizilganda, hozir 1.6 km alaqasi asfaltlashtirildi. Qolgani mana shu 10 kun ichida o'sha asfaltlash ishlari uchun davom etyapti. Kunlik asfalt yotqizilyapti. Shu 10 kun ichida hammasini ta'mirlab asfaltlashtiramiz. Yana bir savol bermoqchi edim, aynan o'zingizning yo'nalishingizda biz bilamizki, shu soliqchi, tadbirkorga ko'makchi tamoyili asosida olib borilayotgan ishlar juda ham katta natija beryapti va bu borada shu tadbirkorlarimiz ham ko'payapti. Qancha tadbirkorlar bor va bu yil qancha tadbirkorlik subyektlari o'z faoliyatini boshladi va qancha aholi ish bilan ta'minlandi shu haqda ham ozgina ma'lumot. Hozirgi kunda Xibriyat tumanimizda 3800 ta tadbirkorlik subyektlari ro'yxatdan o'tgan, bu yuridik shaxslar. Bundan tashqari 1800 ta yakka to'y tadbirkorlar faoliyat yuritadi. Bu yil davomida 518 ta yangi yuridik shaxslar davlat ro'yxatidan o'tdi. Shu yangi ro'yxatdan o'tganlar hisobiga 2450 ta yangi ish o'rinlari yaratilib kelindi. Rahmat. Kelinglar endi vaqtdan unumli foydalanib, Mirazam aka savollar bor. Xibray tumani aholisidan yo'llangan savollar. Jahongirov Nazarali Qibray tumani Beruniy mahallasi 27 uyda yashayman. Har bir oila tadbirkor dasturi doirasida kreditga qoramol olmoqchiman va shu orqali oilaviy tadbirkorlikni boshlamoqchiman. Buning uchun dastlab qayerga murojaat qilishim kerak va qanday ishlarni bajarishim kerakligini bilmayman. Bankka borsam to'liq ma'lumot ola olmadim. Bu borada to'liq ma'lumotni Mirazam aka kim berishi mumkin? Endi Qahramon aka, mana hozir men yuqorida aytganimdek har bir oila tadbirkor dasturi doirasida 394 ta oilaga 12 milliard kredit ajratilgan. Endi bugungi kunga kelib, hurmatli prezidentimizni joriy yildagi 27 martaga 50-41 qarorlariga asosan yaratib berilgan sharoitlar tufayli uyida o'tirib, mana shu fuqaromiz uylarida o'tirib, shaxsiy uyali aloqasi orqali oila kredit uz saytiga kirib ariza topshirishlari mumkin bo'ladi. Va 6 kun ichida bizani tumandagi tijorat banklar tomonidan ko'rib chiqilib, maqsadli deb topilsa kredit mablag'lari ajratiladi. Shuning uchun oldin haqiqatdan uyma-uy anaqa korxona-korxona yurib, hujjatlar yig'ilardi. Hozir ularga o'tirib, uyali internet tarmoqlari orqali murojaat qilinsa, 6 kun ichida ijobiy hal qilinadi. Rahmat. Men Abduvaliy va Nargiza Botanika mahallasi, Olimlar dahasi ko'chasi 18 uyda yashayman. Tibbiy himoyaga muhtoj ekanlar, operatsiya qilinishlari kerak. Ayollar daftari ro'yxatiga kiritilganman. Operatsiya uchun mablag' ajratiladimi deb savol yo'llabdilar. Qahramon aka, men hozir aytganimdek, o'sha 3ta temir daftarimiz bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda 6 milliard mablag'larimiz mahalliy byudjetdan ajratib qo'yganmiz. Endi ayollar daftarida alohida 2.5 milliard mablag'imiz bor. Agar shu fuqaroyimizni Nargizaxondan iltimos qilardim, o'sha tibbiyot birlashmasi bilan kerakli xulosalarini yoki davolash uchun shartnomalarni taqdim etsalar, biz mahalliy byudjetdan ajratib qo'ygan o'sha ayollar daftariga ajratilgan jamg'armadan mablag' ajratib beramiz va kerakli operatsiya yoki tibbiyot muolajalarini qilishga tayyormiz. Albatta bu masala muammo bo'lmaydi, yechimi hal bo'ladi. Albatta, albatta bizga mana shu savollarni yo'llayotganlar intiqlik bilan televizor qarshisida o'tirishibdi. Va albatta bunday javobdan mamnun bo'lishadi. Qibray tumani Telegramdan kelgan savol. Qibray tumani Chinobod mahalla fuqarolar yig'ini. Mana shunday joy bor-a? Kimning sektorida bu? Sizning sektoringizda. Abdulla Avloniy 3-tor ko'cha asfalt qilinmagan ekan, svet transformator qo'yish kerak ekan. Agar ruxsat bersangiz, Qahramon aka, mana shu savolga javob bersam. Sababi endi mana tumandagi hozir aytganimdek Xo'jaqo'rg'on, Chinobod bu obod qishloq dasturi, mana dastur doiramda o'sha qilinadigan asfalt ko'chalari bor. Bu yer bormi? Avloniy 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 6, 7 tor ko'chalari bor. Mana shu 4 ta ko'chamizning uzunligi 2 km 100 metr. Hammasi dasturda o'tiribdi. Hozirgi kunda Chinobodda 8 ta ko'cha bitdi.
Ve bu ko'chalarim, mana hozir yuqorida soliq inspeksiyasining boshlig'i aytganlaridek, 10 kun ichida asfalt ishlari yakunlanadi. Hozir demak, aynan mana shu Chinobod mahallasi. Chinobod mahallasida Avloniy ko'chasi. Rahmat javob uchun. Qo'limdagi savollarga o'tsam, Qibray tumani Uymoyut mahalla fuqarolar yig'ini Saxovat ko'chasi 8-uydan Rahimov Abduqahhor. Ko'chadan chiqaverishda svetofor yo'q, juda ko'p avtohalokatlar bo'lyapti. Qanday yordam berish mumkin? Menimcha bu savol sizga 3-sektor rahbariga yo'llangan. Assalomu alaykum, hurmatli qahramon aka. Bu naqani yozib olib, bu yo'nalish bo'yicha maxsus komissiya ishchi guruhlari bor, o'rganib chiqilib, mahalliy byudjetini qasdan svetofor o'rnatishni hal etilsa bo'ladi. Demak, bunday, ya'ni svetofor o'rnatishda imkoni bor. Imkoni bor. Ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqilib, o'sha joyga haqqoniy svetofor o'rnatilishi tartibi ishchi guruh tomonidan xulosa berilgan bo'lsa, obligatorni o'rnatiladi. Rahmat. Qibray tumani Chinobod qishloq fuqarolar yig'ini, Shabada 16, Imomboyev surat. Men birinchi guruh nogironiman. Shag'al ko'chasi qanday deyaptilar. Ko'chani asfalt qilish yuzasidan murojaat qildilar, ammo hali ham natija olmabdilar. Men nogironlik aravachasida yuraman. Qurbim yetgancha shag'al to'kib qo'ydim. Aravacham yomg'irlarda botib qolyapti. Masalani hal etib bering iltimos deyaptilar. Chinobod kimni sektorda aldashmasam, bu hozirgina biz Obod mahalliga tushgan. Keling, hozir mana shu murojaatchiga bir joyali javob yollasak, bu Obod mahalla dasturiga tushgan hudud. Tushgan hudud, to'g'ri. Demak, hozir shag'al to'shalgan, shag'allashtirilgan, endi asfaltlashtiriladi. O'zi qachon to'liq yakunlanadi ish? Shu 10 kun ichida yakunlaymiz-da. Hozir oktyabrga etapma-etap asfalt ishlari. 5-oktyabrga yakunlanadi. Rahmat javob uchun, Nazim aka. Qibray tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini Milliy bog' 3-uy Imomov Tolib. Elektr tarmoqlarida muammo bor. 20 yildan buyon shu muammo transformatorni, ya'ni transformator yangilash kerak ekan. Temir beton ustunlarini o'rnatish kerak deyaptilar. Kimni sektorida bu Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini? Sanjar aka, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qahramon aka. Haqiqatda bu Do'stlik meni sektorimda joylashgan. Buni o'rganib chiqamiz, joyiga chiqib, lekin bizda hozirgi kunda deyarli yog'och ustunlar qolmagan. Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini ekan. Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini shu shaharga yaqin hududda joylashganligi uchun, shaharga yaqin joyligi uchun hozir yuqorida aytayotganlaridek hamma o'sha taxtali ustunlarni temir beton ustunlarga o'zgartirganmiz, lekin transformator masalasida o'sha zo'riqib ishlayotgan bo'lish kerak. Men o'ylaymanki, elektr tarmoqlariga topshiruvni beramiz. Qisqa kunlar ichida ko'rib uni joriy ta'mirga kiritishadi. Rahmat. Qibray tumani Olmazor mahalla fuqarolar yig'ini Yangi zamon ko'chasi 177-uydan Saidova va Gulnoza. Ko'cha yoritish chiroqlari yo'q, asfalt ham qilinmagan deyaptilar. Olmazor. Endi qahramon aka, bitta ruxsat bersangiz, shu asfalt bo'yicha babi hurmatli tumanimiz fuqarolariga men qisqa ma'lumot bermoqchiman. Marhamat. Endi Qibray tumanida jami ichki ko'chalarni hisoblaydigan bo'lsak, 975 ta ichki ko'chalarimiz bor. 17 ta shoh ko'chalarimiz bor. Agar biz mana oxirgi 2 yil, 3 yil ichida amalga oshirilayotgan islohotlar doirasida asfaltlarni hisob-kitob qiladigan bo'lsak, o'tgan yili mana biz raqamlarga men murojaat qilmoqchiman. Bor yo'g'i 17 ta ko'chani 8-9 km asfalt qilganmiz ichki ko'chalarni. Lekin bu yilgi mana deputatlar bilan bizni kengashda ko'rib chiqqanimizdan keyin yoki mahalliy byudjetni orttirib bajarilgan mablag'larning hisobiga 95 ta ko'chalarni 41-12 kilometrini rejalashtirganmiz. Bugungi kunda mana shu ko'chalarni 35 tasi yakunlangan. Bu ishlar amalga oshiriladi, lekin hozirgi aytgandek Olmazor mahallasidagi ko'chalarni biz dastur doirasida hozir bu yerda turib tuman hokimi sifatida ertaga qilamiz deb men va'da qila olmayman. Sababi tasdiqlangan dasturimiz bor, hozirgi aytay yuqoridagi. Albatta ta'minot mablag'ga taalluqli. Albatta, hammasi shu mablag' bilan bog'liq, vaqt bilan bog'liq joylari bor va eng muhimi biz o'sha kommunal tizimni qilganimizdan keyin shu ko'chalarni asfaltini amalga oshiryapmiz. Shuning uchun bu ko'chani bizani
obodonlashtirish avtoyo'l tashkilotlarimiz joyiga chiqib o'rganishadi va dastur doirasida buni qilamiz aslida. Endi bilasizmi, mana shu yo'sinda yana bir savollar kelyapti-da asfalt bilan bog'liq. O'shaning uchun endi bizga murojaat yo'llaganlar hozir ekran qarshisida o'tirishibdi. Men baribir o'qiyman chunki ularga javob berishimiz kerak. Assalomu alaykum. Demak, Telegram savol. Qibray tumani Olmazor mahallasida istiqomat qilishar ekan. Bizning yangi zamon ko'chamizda asfalt yo'q deyaptilar. Hozirgi bergan. Aynan shumi? Ha, hozir o'qilgan Olmazor mahallasi. Demak, bu yerda sal boshqacharoq. Demak, ham telefon orqali ham Telegram orqali. Demak, asfalt bo'lishini juda xohlashyapti-da Mirazam aka. Albatta, albatta. Bilasizmi, farovon bo'lgan sari albatta undan ham yaxshi bo'lishini hamma ham xohlaydi. Yana bir savol ekan. Qibray tumani Shalola mahalla fuqarolar yig'ini uz chetiga ko'chamiz 24-chi fuqarolar nomidan yo'llayaptilar. Sal noaniqroq yozibsizlar, hurmatli murojaatchilar, sizlardan iltimos qilaman, to'liq yozinglar, chunki Qibray haqida u yerli mahallalarni men masalan hammasini ham bilmayman. Qahramon aka, Shalola mani sektorimda agar Shalola fuqaroni agar uy manzillari bo'lsa, men yozib olaman, ertaga o'zim sektorga chiqqanimda ular bilan uchrashaman. Ha, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, men Qibray tumani Taraqqiy mahallasidan Solihov Ziyodullaman. Bizani mahallamizni hozir 8 kishiga kelgandagi hammaga kelmagan. To'g'risini aytsam yoki Wi-Fi ekan bu yerda. Juda bir g'alis yozgan ekanlar. Wi-Fi kelgan, lekin aynan bularga kelmagan ekan. Ya'ni o'sha Taraqqiy mahallasidan Solihov Ziyodulla yo'llayaptilar. Endi Qibray tumanida mana shu hozir yuqorida aytganimdek 88 ta mahallaga optik tolali internet tarmoqlari ulangan. Lekin uni endi har bir xonadonga olib kirilishini o'zligi fuqarolarning o'zi murojaatlari asosida xonadonga olib kiriladi. Lekin ko'chalardan optik tolali internet tarmoqlari o'tgan. Shuning uchun men iltimos qilardim shu fuqaromizga, bizani agar ATS tashkilotimizga murojaat qilinadigan bo'lsa, u yerdan shu Wi-Fi o'zlariga nuqtasini o'tkazib berishadi. Rahmat. Nazoratga oldim, Qahramonga. Taraqqiy MFZ mening sektorimda. Ya'ni bu Taraqqiy mahallasi. Taraqqiy mahallasi mening sektorimda. Familiyani yozib oldim. Mana hozir yana sizga aynan savol bor. Assalomu alaykum. Men o'zimga noma'lum sababli biometrik pasportimni yo'qotib qo'ydim. Pasportimni tiklash uchun qanday hujjatlarni taqdim etishim kerak yoki kimga murojaat qilay? Albatta, menimcha ichki ishlarga bo'lsa kerak. Qurbonov Ilhomjon Rahmat Boboyevich yo'llayaptilar. Qibray tumani Farovon mahallasi, Paxtakor ko'chasi 17-chi uyda doimiy ro'yxatda turar ekanlar. Avvalambor o'sha fuqaromiz pasport yo'qotilgani bo'yicha bir dona ariza bilan ichki ishlar bo'limiga murojaat etiladi. 10 kun ichida o'sha migratsiya va fuqarolarni rasmiylashtirish bo'limini ko'rib chiqib, qonuniy xalqi beradi. Qay sababdan yo'qolganligini shu arizada qisqagina ko'rsatiladi. Oldinlari to'g'risini aytadigan bo'lsam, qarmoqlarga bitta pasport yo'qolgan bo'lsa, bu 12 ta hujjat qilinishi kerak edi. Hozir ularga chek qo'yildi, faqat bitta ariza bilan murojaat etiladi. Qay holda o'sha pasporti yo'qolganligi bo'yicha migratsiya va fuqarolik bilan rasmiylashtirish bo'limi 10 kun ichida qonuniy qaror qabul qilib beradi. Rahmat. Qibray tumani Sherobod mahalla fuqarolar yig'ini bor shunday joy. Bor. Imomova Gulbahor. Sherobod mahalla fuqarolar yig'ini urug'chilik markazi 2-chi uy, 12-chi xonadon. Uylarimizning 2-chi, 3-chi qavatlariga vaqti-vaqti bilan suv chiqmaydi. Qish kunlari umuman suv bo'lmay qoladi. Qish kuni suv tashish juda noqulay. Masalani hal etib bering iltimos deyaptilar. Hurmatli Qibray tumani fuqarolari, men yana bir Qibray tumanida amalga oshirilayotgan aynan ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha qisqacha to'xtalmoqchiman. Mana Jahon taraqqiyot bankini ajratgan mablag'lari hisobida bugungi kunda o'sha tumandagi Qodiriy GES omborida juda katta qurilish ta'mirlashlar amalga oshirilyapti. Bu loyiha dekabr oyida ishga tushadi. Shu dekabr oyida ishga tushgan loyiha asosida tumandagi 21 ta mahallamiz to'liq ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanadi. Bu 64 ming oilani tashkil qiladi. Mana shu hozir yuqorida aytilgan qancha aholi bor edi? 202 ming aholimiz bor. Shunda
tümanımızı 97% içimlik suyu ile toluq təminlənədi. Mən oylayman ki, mənə şu xanadallar deyəm, toluq kub qavatlı, iki qavatlı üylər yiyəm, muammasız içimlik suyu təminatı yaxşılənədi. Rahmat. Qıbray tümanı, Qıpçaq Mahalla Fuqarolar Yığını, Yaşlı Koçası 82-ci uy. Xurşidə yazıyabdılar, koçalarımızda yaratış çıraqları yox. Xəst sektordaydı bu Qıpçaq? Sağlıq inspeksiyası. Ko'chalarimizda yoritish chiroqlari yo'q. Bu birinchi savol. Chiqindilarni aholini o'zi yoqib yomon hidlar chiqishiga sabab bo'lyapti. Badbo'y hidga chidab bo'lmaydi, deyishyapti. Marhamat. Endi ruxsat bersangiz, men yozib oldim anaqalarni, adreslarini. Shu ertaga joyiga chiqib turib, shu toza hudud tashkilotimiz bor, shu chiqindilarni olib yoritish chiroqlari borasida. Yoritish chiroqlari bo'yicha shu mahalliy byudjetda ortib bajarilgan qismidan xalqimizga iltimos qilamiz, shu Qipchoq mahalla fuqarolariga ozgina mablag' ajratib, yozishtirishlarini o'rtamiz. Rahmat. Qibray tumani yangi Arg'in mahalla fuqarolar yig'ini Umrzoqov Ma'murjon. Mahallamiz asfalt qilinmagan, shuni hal etib bersangiz, ko'chamiz juda ham xarob holatda, deyishyapti. Qibray tumani yangi Arg'in mahalla fuqarolar yig'ini. Albatta, o'sha hozir men yuqorida aytganimdek, tumanimizdagi ichki ko'chalar 975 ta ichki ko'chalar bo'ladigan bo'lsa, biz mana shu oxirgi 3 yilda juda katta ishlarni amalga oshirdik, lekin buni dastur doirasida albatta ko'rib chiqib, endi men hozir butun Qibray tumanining hamma ichki ko'chalarini asfalt qilamiz desak, bu juda noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun dastur doirasida eng avvalo umuman asfalt yetib bormagan ko'chalardan boshlaganmiz. Shu ko'chani ham ko'ramiz, Yangi Arg'in mahallasini. Amalga oshirishga barcha choralarni ko'ramiz. Qibray tumani Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini. Oydinobod ko'chasi. Bora shunday joy. Bor, bor. Turdiboyev Shahobiddin. Elektr tarmog'ida qator muammolar bor, qachon bartaraf etiladi? Negadir Qibray tumanidan hozir ko'p savollar kelyapti, elektr energiyasi bilan bog'liq muammolar. Marhamat, kimdan javob olamiz? Istiqlol. Istiqlol bu mana mahalla, mana sektorda joylashgan, Baytforon hududida. Bu yaqin orada bu Istiqlol mahallasiga yangi transformator o'rnatdik o'zi. Endi bu kuchlanishni yana ko'rib chiqamiz. Bu murojaatni yozib oldim men egalarini. Ruxsat bersiz, bu o'rganish joyiga Istiqlol mahallasida yangi massiv tashkil qilingan. Yangi massivga yangi aholi soni ko'pmi juda ham? Ay, aholi soni ko'p. Endi yangi transformatorni ham yoqib qo'yganmiz. Lekin o'sha yangi massiv hisobiga shu transformatorda agar zo'riqish bilan ishlayotgan bo'lsa, shu ko'proq o'chish holatlari bo'lgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Biz albatta elektr tarmog'ining rahbari bilan birgalikda bu topshiriqni beramiz, o'rganib chiqib yaxshilash choralarini ko'ramiz. Yana bir savol. Qibray tumani Baytqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini To'rayev Muhiddin. Dachamizga yaqin namunali uylar qurilgan. Bu yerda gaz bor, ammo bizning dala hovlimizga gaz yetib kelmasdan qolib ketgan. Shuni hal etib bersangiz. Endi biz sababini bilmaymiz. Imrozam aka, kimni sektorida bu Baytqo'rg'on? Soliq sektoridaku, lekin bu savolga men javob beraman. Endi dachalar bilan yoki dala hovlilar bilan deydigan bo'lsak, xonadonlarni o'ziga yarasha farqi bor. Dala hovlilar bu mavsumiy dala hovlilar, shu yoz kunlarida aholi dam olish uchun chiqadigan dala hovlilar. Lekin xonadonlarda mana hozir o'zlari ham aytayotganlaridek, mahallalardagi xonadonlarda gaz ta'minoti bor, bizda yo'q deyilyapti. Buni biz suyultirilgan gaz agar kelib bo'ladigan bo'lsa, tuman gaz ta'minoti tomonidan shartnoma asosida olishligi mumkin bo'ladi. Lekin u mavsumiy joy bo'lgandan keyin u yerda doimiy yashash uchun yoki mo'ljallanmaganligi uchun dala hovli sifatida foydalaniladi. Qibray tumani Jarboshi mahalla fuqarolar yig'ini Rixsxo'jayeva Dilfuza. Mahallamizga 50 metr uzoqlikda kanalizatsiya o'rnatilgan, ammo bizga yetib kelmagan. Shu masalani hal etib bering iltimos, deyishyapti. Kimni sektorida Jarboshi mahalla fuqarolar yig'ini? Sanjar aka, marhamat. Meni sektorimda joylashgan Jarboshi. Bu agar ruxsat bersangiz, ertaga shu joyga chiqib, ishchi guruh tuzilib, joyga o'rganamiz. Agar qanaqadir muammo bo'lmasa, uni joyga qo'yamiz. Bu muammoni hal etish imkoni bormi? Bor, yo'q emas. Rahmat. Qibray tumani Haydarobod mahalla fuqarolar yig'ini Katta suv 5-xonadondan Ergashova Dilfuza.
Yangi ko'p qavatli bino qurilyapti. Uni yon atrofida bo'sh yerlar bor. Shu yerni bolalar bog'chasini qurib berishni iloji bormi? Bolalar bog'chasi haqida gap ketyapti. Haydarobod mahalla fuqarolar yig'ini. Endi bolalar bog'chasi bo'yicha juda ham to'g'ri masala ko'tarildi. Mana Qibray tumanida mana shu oxirgi olib borilayotgan hurmatli prezidentimizning siyosatlari asosida davlat xususiy sherikchilik yoki oilaviy bog'chalar bugungi kunda 35 tasini tashkil qilganmiz. Juda ko'p tadbirkorlar. Qancha qamrov bog'cha? 75% qamrov hozirgi kunda Qibray tumanida. Mana shu yilning oxiri bilan biz 80-85% ga olib chiqamiz. Sababi shu oilaviy tadbirkor bog'chalarni tashkil qilinishi hisobiga. Haydarobod mahallasida ham juda ham ko'p tadbirkorlarimiz bor. Biz albatta u mahallada ishlaymiz. Agar imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, uy bog'chalarini ochib, shu yerda qamrovga ham ta'sirini o'tkaziladigan darajaga olib kelamiz. Rahmat yana bir shu telefon qo'ng'iroqlari orqali kelgan savol. Qibray tumani Xo'jaqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini Mehmonov Dilshod. Mahallamizdan Buyuk Ipak yo'li metro bekatigacha avtobus bor edi, ammo hozir bu yo'nalishni olib tashlashdi. Talabalar ishga qatnaydiganlar qiynalyapti. Shu yo'nalishni qayta tiklab bersangiz deyshapti. Kimni sektorida edi bu? Marshrut Xo'jaqo'rg'on. Umrini yozishmagan ekan. Yo'q, endi mana bunda yoz. Mahallamizdan Buyuk Ipak yo'li metro bekatiga deyshapti. Endi Xo'jaqo'rg'ondan o'sha tomonga yo'naladigan transport menimcha. Ya bu bo'yicha o'sha viloyat transport tashkiloti bilan ishlaymiz. Oldin bu yerda Xo'jaqo'rg'ondan o'sha Buyuk Ipak yo'li metrosigacha bizani marshrutimiz bor edi. Uni hammasini yo'lga qo'yamiz. Muammo bo'lishi mumkin emas. Ma'lum bir sabablarga ko'ra balkim yurmayotgandir, uni ko'ramiz. Yana bir savol. Juda ham uzun ekan, men qisqaroq qilib aytaman. Qibray tumani Boyjigit mahallasidan Shoimov Zokir yo'llayaptilar. Boyjigit mahalla fuqarolarligini 3 yil oldin Obod mahalla dastur doirasida ta'mirlangan. Biroq ishlar oxiriga yetmay qolgan ekan. Kanalizatsiya tarmog'ida muammolar bor. Ko'p qavatli uylarning tom qismi, podvalda ham muammolar bor. Asosan mana shu muammolar. Marhamat. Boyjigit mahallasi mana ichki ishlar boshlig'ining sektori joylashgan. Haqiqatdan biz 2 yil oldin Obod qishloq dasturi doirasida u yerda asosan ko'p qavatli uylar joylashgan. Umuman yakka tartibdagi xonadonlar kam bo'lganligi uchun asosiy e'tiborni ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklarini ta'mirlashiga, hozirgi aytilayotgandek yerto'lalardagi quvurlarni almashtirilishiga va eng muhimi bolalar maydonchalariga e'tibor qaratganmiz. Va qolaversa o'sha yerda aholiga qulaylik yaratish maqsadida yangi mahalla guzarini ham tashkil qilganmiz, zamonaviy qilib. Endi to'g'ri bugungi kunda mana shirkatlarning faoliyatini tanqidiy baholab, hozirgi kunda boshqaruv kompaniyalariga beryapmiz. Ko'p qavatli uylarni xizmat ko'rsatishni. Boyjigit mahallasida ham sifatini yaxshilash uchun boshqaruv servis kompaniyasi yangi tashkil qilingan. Biz albatta bu fuqaroni murojaatini boshqaruv servis kompaniyasi rahbariga yetkazib, o'sha yer to'ladagi muammolar va yuqori qavatdagi o'sha tom ta'mirlash masalalarini shu boshqaruv kompaniya tomonidan ta'mirlanishini o'zimiz nazoratga olamiz. Bu yerda o'sha mahallada kotlovan ham kavlangan ekan, hali bitmagan. Shu haqda ham menimcha buni ham bir o'rgansanglar yaxshi bo'lardi. Hozir bizda reklama, so'ngra muloqotni davom ettiramiz. Marhamat. Yana savollarga o'taman. Avvalambor Qibray tumani aholisiga rahmat aytaman. Juda ham faolsizlar. Mana birin-ketin Telegram savollar ham kelyapti. Qibray tumani Yangihayot mahalla fuqarolar yig'ini Farovon ko'chasida yashayman. Ertayev Nuriddin ekanlar. 1993-yilda yer uchastkasi ajratib berilgan, ichimlik suvi, tabiiy gaz va elektr ta'minoti xashar yo'li bilan olishgan ekan. Demak, ancha bo'lgan ekan. Shu yillar davomida ko'chani yoritish chiroqlari va asfalt uchun ariza yozib kelyapmiz. Natija bo'lmadi. Bu qachon amalga oshadi, deyaptilar. Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'ini Farovon ko'chasi. Kimni sektorida? Mani sektorim Qaramonaga. Bu yo'nalish bo'yicha endi hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, noto'g'ri informatsiya bermay, ertaga bu yo'nalish bo'yicha o'rganib, haqqoniy hozir mana hokim bo'lib aytganidek, dasturga tushgan bo'lgan bo'lsa asfalt yo'nalishida. Elektr yo'nalishi bo'yicha ertaga ishchi guruh tomonidan shu elektr ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqilib, yoritish masalalarini hal etamiz. Rahmat. Albatta biz mana shu barcha murojaatlarni 4 ta sektor rahbariga hurmatli murojaatchilar biz beramiz. Albatta bunga ular ijobiy javob qaytarishadi.
Yana savollar kelyapti. Assalomu alaykum. Qibray tumani Farovon mahallasi Paxtakor Berk ko'chasi fuqarolaridan. Bizni ichki ko'chamiz dasturga kiritilib asfalt qilinishi kerak edi. Mablag' ajratilmaganligi sababli hali ham qilinmadi deyishyapti. Endi ular hammasidan xabardormi deyman. Marhamat. Hozirgi aytganimda bu yil 95 ta ko'cha 41 kilometr dasturda, ya'ni bize xalq deputatları, Qibray tuman kengashi deputatları bilan birgalikda tasdiqlab olganmiz dasturni. Chunki dasturni shakllantirishda ham qahramoniki bu yil mana har bir deputatlar o'zini hududlaridan og'ir-og'ir mahallalarni berishgan. Mana shular ichida 95 ta ko'chamiz. Lekin hozir yuqorida aytganimdek, bugungi kunda 25 kilometre qilinib, hali 41 kilometre oxiriga yetmagan. Shuning uchun agar bu hozir hurmatli fuqaroyimiz agar eshitgan bo'lsalar, hali oxiriga yetmagan. Mablag'lari ajratib berilgan, lekin bu etapma-etap, ko'chama-ko'cha qilib kelinmoqda. O'sha mana yozishyapti, menimcha davomi ham 2 oy bo'libdi. Shu muammoni qachon hal qilamiz? Sizlardan uzr so'raymiz, hurmatli teletomoshabinlar, jonli muloqot ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Demak ki 23 sentyabr kuni soat 21:00 da yana to'g'ridan to'g'ri efirga chiqamiz. Bekobod shahar sektor rahbarlarini studiyamizda ko'ramiz. Navbatdagi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling.